Assalomu alaykum, avto shaharliklar, sog'misizlar, sog'omonsizlar. Mana kamaz chiqaring aka, olaylik, kamaz chiqaring, ko'raylik deganlarga. Mana o'sha uzun bartovoy furgonidan ramalari butun aka 20 tonna yuk tashiganman deyaptilar. Xudo xolis mana baquvatdan ovolinglar, kamaz yevro sotiladi. Bartovoy furgon 1991-yil deb ma'lumot beryaptilar egalari. Motori qalay aka desam, motorda rasvodi yo'q. Hadavoy, korobka, moslarda ham ishi yo'q aka, ramasi butun deyaptilar. Xo'p, kuzov uzunligi qanaqa aka desam, 6 metrdan oshiq aka to'g'risi deyaptilar. Endi o'sha 2.5, 2 yillik shunaqa atrofda bo'lsa kerak o'rtada. Balatigini ham ko'rib tursizlar. O'sha qo'lda ichiga chiqib bemon tik ketirib yuklanaveradi ichida ham. Qo'l tepaga ko'tarsa ham tegmaydi deb aytayapti. Xullas, o'sha uzunidan o'rtada 20 tonna tashib yurganman aka. Yukdi balonlari 60-70% deb aytayaptilar. Salonlari qalay desam, salonlari yaxshi aka, o'rtacha. Gazi bor, bu gazga yuradi o'rtoqlar. 13 ta o'sha gaz baloni bor aka torpeda dedilar, adashmasam. GBAga ruxsati bor. Mana yangi tex pasportda, dokumentida muammo yo'q, o'zim nomimda aka, xudo xolisa. Puliga o'rtada 12.5 ming kelishtirib beraman. Telefon qilib so'rsa, xudo xolosa sotaman deb aytayapti o'rtada. Buni ovorliklar uzunidan yukni ko'rdim demaydi, uncha-muncha yukni. O'zlari ham 20 tonna tashib yurdim aka, endi pul kerak, sotilyapti ekan. Barterga ham bor aka, aytib ko'ring, barterga ham bor. O'sha Nexus 3 yoki Sparkka xudo xolosa stenasi yaxshi bo'lsa, razinsasi kelishib kelishaveramiz deyapti. Farg'ona viloyati Toshloq tumanida turibdi mana kamaz. Shunaqa qidiruv yurganlar jo'natib qo'ydi o'rtoqlar. Mana video pastda bir emas ikkita telefon raqamlar. Mana bu 91lik nomerda o'rtoqlar Telegram bor. Chetdagilar bo'lsa ham aloqaga chiqib gaplashib olasizlar. Xo'p, sizlarda ham sotiladigan shunaqa texnikalar bo'lsa o'rtoqlar, texnikami, tadbirkorlarmi, umuman mahsulotingiz reklama qilish kerak bo'lsa, bajonni xudo xolisa chiroyli qilib reklama qilib beramiz. Ancha odam sotdi, ishini bitiryapti. Bozorga olib borib o'tirmaysiz, uyingizda mazax sotsinga nima aytsin. Pulini yo'lida qilib aytsanglar bo'ldi xudo xolisa. O'rtoqlar 12.5 ming kelishtirib beraman deyaptilar. Mana ramasi butun, metallari bor, hamma dokument joyida, motor zo'r. 6 metr ochiq, 20 tonna yukni olaveradi. Olib tashib yurganman aka deyaptilar. Mana kamaz qidirganlar bo'lsa jo'natib qo'ygan xudo xolisa. Maza qilib mana kuzgi sezonlar ham mana ishlar ko'payadi. Kirani qilaverasizlar. Ko'rishguncha.